Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan maktab o'quvchilari va boshqa harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tajriba tariqasida Toshkentdagi ayrim maktablarda maktab borligini bildiruvchi belgilar o'rnatilib, maxsus yotiq chiziqlar. Bundan tashqari, yo'lning qatnov qismi ogohlantirishga xizmat qiluvchi qizil rangga bo'yalmoqda. Mani e'tiborimni tortgan tarafi xavfsizlik masalalariga juda qattiq qaralibdi. Yo'l patrul xizmat xodimlari tarafdan yo'llar to'silgan va alohida yo'lga qizil polosa yotqizilgan. Bu polosa tezlikni belgilab bergan va bolalarning xavfsizligi uchun qilingan deb tushunildi. Juda ham menga ma'qul keldi, chunki bolalaringiz xavfsizligi birinchi o'rinda bo'ladi maktabga chiqqan payti. Boshqa maktablarga ham shuni alohida chizib yo'lga qo'ysa juda ham ma'qul ish bo'lgan bo'lar deb hisoblayman. Mazkur hududda bevosita maktab joylashganligini bildiruvchi qizil rang ichida maktab so'zi o'zbek va ingliz tillarida yozilgan. Bundan tashqari chegaralangan tezlik 30 km/soat ekanligini ko'rish mumkin. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan sinov tariqasida joriy qilingan bu yangilik bolalar xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi.